Joriy yilning 26-may kuni Andijon viloyatining Andijon tumanida Nexia 2 haydovchisi yo'l-patrul xizmat xodimlaridan qochishga urinib, ikkita avtomobil bilan to'qnashib ketdi. Bu haqida viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Qayd etilishicha, holat 26-may kuni soat 14:00 da Andijon tumani Yangi Saka yo'li hududida sodir bo'lgan. Hududda xizmat olib borayotgan yo'l-patrul xizmati inspektori tomonidan Nexia 2 ga hujjatlarini tekshirish maqsadida to'xtash ishorasi berilgan. Haydovchi 2005-yilda tug'ilgan fuqaro inspektorning qonuniy talabiga bo'ysunmasdan mashinani Asaka tumani hududi tomon haydab ketgan. Shuningdek, haydovchi Ko'rkam mahalla fuqarolar yig'ini hududida xizmat olib borayotgan bir nechta jamoat tartibini saqlash boshqarmasi hamda yo'l-patrul xizmati inspektorlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan harakatlanib ketayotgani vaqtida ichki ko'chadan asosiy yo'lga keskin chiqib yuborishi oqibatida o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Labo va Captiva bilan to'qnashib ketgan. Shundan so'ng haydovchi voqea joyidan qochib ketgan. Xodimlar ushbu transport vositasini kuzatib borib, Asaka tumani Humo mahalla fuqarolar yig'ini hududida to'sib ushlagan. Ushbu transport vositasi hamda haydovchining yoni 2 nafar xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, ushbu transport vositasining salonida o'tkir tig'li jism borligi hamda haydovchi tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqargani aniqlangan. Viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga ko'ra, sodir etilgan yo'l transport hodisasidan tan jarohati olgan fuqarolar yo'q. Transport vositalari texnik shikastlangan. Holat yuzasidan Asaka tumani ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 288-moddasi tartibida tuman ichki ishlar boshqarmasining vaqtincha ushlab turish hibsxonasiga joylashtirilib, surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.